Oshir bir-biringga. Eronliklarning hujumi ozgina Yugur orqadan. Hozircha bir o'zi oldinga intilyapti. Husanov bermaydi, bermaydi. Qara, bir-biringga yordam ber, oshir. To'psiz. Oshir, sherigingga tep. Tep, 11 7ga tepmaysanmi? Ko'zingni oldida turibdi. Shunaqa galvash bo'lasanmi? Yugur. Ko'tarilib turish kerak. Onda sonda o'yin chiroyli harakat qilingan, lekin darvozabon Yugur, ворота ga qarab yugurmaysanmi? Nomard. Oshir, oshir, bir-biriga oshir. O'zi teng Mana qarang, mana qarang. futbol. Ey, bu futbol o'ynayaptimi? Tennis o'ynayaptimi? Saviya jihatdan ancha teng bor, keyin o'zi umuman Ey, bir katta otamni mental ketgandek bir yaqinmiz. Darvozadan bitta mananday katta Eron chempionatida ko'rsak ham Superliga Ana ko'rding, Odiljon, ana ko'rdingmi? Ozgina kuchli, Odiljon. Bitta Birinchidan yarmini ko'ryapsan. futbolga o'xshaydi. Erkaklar buni 90 minutlab ko'rib, qancha asab bo'lamiz, qancha nerv bo'lamiz. Sport Shu uchun ham telekanalida siz erkaklar kam Eron hamda yashaydi. O'zbekiston Ko'rdingmi? milliy jamoalari Qanaqa asab o'rtasidagi bo'lish.